fevralda olingan, bir oyni to'lagansizlar. Bir oy to'langan 5 million 239 ming so'm. Xullas agar hozir bankda 36 million qolyaptimi shunda? 36 million o'rtalar 11 oyga. 1 fevral 2023 yilgacha to'laysizlar. Ketdi mana. 4 apreldan boshlanyapti. 5 million 322 ming, keyin 2 maydan 4 million 867 ming tushib. Orqalarda bor o'rtalar, usitirlar vapshi pechat, yonboshlari ham pechata. Va avtomashina mana sizlarga holatlari, balonlarni ko'rish 15 razmer foizi. 30%? Yiliga 30%. Yiliga 30%. Значит, bu 2 yilga olingan. Kartuna bilan bir xil ekanda. Fortuna bilan bir xil o'rtoqlar. Faqat bu boshqa viloyatga ham ketaveradi. Fortuna bo'lsa vodiy ich amal qiladi. Shuni necha pul deyapsiz? 3000 kami bor. 18 oyga 12 million 270 ming so'm bankda puli bor akalar. O'zbekiston luboy nuqtasidan to'lab ketaverasizlar. Akalarimizga telefon qilsanglar, nomlaringizga o'tkazasizlar, ham boshqa qilasizlar, yo bank tuzguncha qanaqadagi men berasiz. Oddiy davlat. Oddiy davlat. Ay nomiga o'tkazsa bo'lmaydimi? Bank manki bilan. Yo'q, bank manki bilan o'tmaydi. Mana aloqaga chiqib o'rasizlar jigarlar mana sizlarga xohlang stalnoydan ko'rsatdim. Xohlang mana oqdan ko'rsatdim olib ketaverasiz arzonlarda. Bank xizmatlari bor a? Bor. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 99374 1054. Ushbu nomerlarga murojaat qilsanglar o'rtoqlar bank yashir puli borga edi 500 gamidi? Yo'q, 1.5. Siz ham aynayapsiz. Do'stlar mana sizlarga holati. Kraskasi qanaqa buni? 70% olingan, 100% ola oladi. 100% ola oladi. Aka, bu talba, putalba, devor, devorlar, arab-arab unaqlar bo'lmagan-a? Aka, behijolat, xudo olasa, unaqa strashni kaltagi yo'q. Mana sizlarga hozirgi holatda faqat sog'lig'ingizga e'tibor bering. Kunchunki ko'rib turibsiz, dollar 100 yilligi chiqib ketyapti. Akalar, qarang-a. Ozdiradigan mahsulotlarimiz bor, ozdiradigan opalarimiz so'rashadi juda ko'p. Xo'p, mana Black Panther bir oy davomida 10-15 kg ozdiradi. Fazorplani mamlaqa mahsulotlardan juda ham yaxshi bilasizlar. 10-12 kg ozdiradi bir oy davomida. Original mahsulotlar qolaversa, gijjasi bor akalarimizga mana bu gijjani yo'qotadigan, simirtiradigan mahsulotlarimiz turibdi. Faqat bularni skidka bilan hozirgi holatda imini vaqt ko'rib turibsizlar. Dollar ko'tarilib ketganda narx ko'tarmasdan ushlab turibmi sizlar uchun? Videoni past nomer qoldiraman, telefon qilinglar. Hozir 1 2 3 4 5 6 ta bo'lsa, 24 bo'lsa, aka to'langan. 6 oy to'langan, 18 oy bor ekanda. 18 oyga. 24 oy bo'lsa. O'sha bo'libdi. 18 oyga xullas, hurmatli vatandoshlar, 12 million 750 ming so'm bankda puli bor va sizlar 283-larga berib yuborsangiz kerak. Nomeringizni aytib qo'ying. 95-lik. 004. 92-74. 2019 ikkita kreloda kraska bor ekan. 9000 kami bor deyapti. Bemalol telefon qilinglar. Mana yangisidan men ham degan birodarlarga. Sog' bo'ling akam. Kraskasi qanaqa? Top toza 2020 dan men. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Yoz keldi, sariq shapkachani kiydik boshimga o'rtalar. Eslarda bo'lsa, xabaringlar bo'lsa, yangi boshlaganimda kanalni yangi ochganimda mash shapkam bilan boshlaganman o'rtoqlar. Va mana xudoga shukr, yana ushbu shapkamni kiydim o'rtoqlar. Sababini o'zlar yaxshi bilasizlar, bu juda ham qadrli shapka menga. Ashaddiy muxlislarimiz juda yaxshi tanidi bu shapkani. Hurmatli do'stlar, bugun Andijon mashina bozoriga chiqqanmiz. Saharlabdan. Sahar chiqqanman, u gaplashib obunachilar ko'rib qolib, 1 soat, 2 soat turib, kun ham quyosh ham chiqib ketdi. Lekin sizlarga syomkani konkret ne qilib saharlabdan olib qo'yganman aka. 2000 puli borga qadar 3 ta 4 ta Nexi ko'rsatdim, variantga beraman deyapti. Va 5000, 6000 puli borga o'shanichi 5000, 6000 puli borga 2020 Cobalt beraman deyapti akamiz. O'shani gaplashib ishontirib, aka lazimi halol uyini ham ko'rsataman, ota-onam bilan ham gaplashtirib qo'yaman desa, 4000 puli borgan variantga olsanglar bo'ladi o'rtoqlar. Xullas, Andijon mashina bozori juda ham ko'payib ketgan mashina. Kelinglar, tanlab-tanlab olib ketinglar. Namangan, Farg'ona, Qo'qonli bratlar kelaveringlar akalar. Mana havo isib qoldi. Andijonda mashinalar arzon akalar, bemol ko'rib tanlab olsanglar bo'laveradi. Mahmudjon kanalidan desanglar, ko'p akalarimiz taniydi bizning kanalda. Skidkalarini chiroyli qilib qilib beradi, videolarni ham ko'paytgan o'rtoqlar. Va bir narsani unutmanglar, mashina olayotgan paytda pulini faqat notarius sanashga kelishinglar.
Notariusda beraman deb dogovorni qilinglar, keyin barakani boshlaydi o'rtoq. I undan keyin ko'p akalarimiz mashina olayotgan kraskasini tekshirtirmayotgan o'rtoq. Yili yangi masalan 2017, 2018, 2019, 20 bo'lsa, aka yili yangi uy nima qilasiz? Pulsalar 40 ming pul yozib oladi bekkardan tekshirtirganingiz bo'ladi. Meni gapimga ishoning deb ko'pchilik biratlar aldab qo'yaptikan va sotadigan paytda lampaga tushirsa o'rtoq kraskasi chiqib qolayotgan. U degani o'sha 500 dollardan 1000 dollargacha narxini tushirib yuboradi. Shaxsan o'zim kuzatdim o'rtoq. Bitta akamiz mashinani olgan, tozaga olgan, sotadigan payt sotaman deganda nariga olgan xaridor aytgan, tekshirtirib olaman degan. Bo'ldi gap yo'q degan. Lampaga shunday olib kelganda 3ta joyda kraska chiqqan. Shu bilan 1000 dollarga haligi odam kuygan o'rtoqlar. Ya'ni o'sha arzoniga bergan. Shuning uchun bunaqa narsalarni gapirib qo'yish bizni ham o'rtoqlar qarzimiz ham burchimiz o'rtoqlar. Sababi mana shu yerda yuribmiz, yetkazish biz uchun nima deydi? Vazifa hisoblanadi. Shuning uchun ko'p akalarimizga masalan yoqmayotgan bo'lsa bu gaplar, sekin o'z o'tkizib yuborib videoda ko'rishlari mumkin. Lekin hali ko'radigan biratlar uchun maslahat. Demoqchi bo'lganim, telefon qilib baribir so'rashlar mumkin o'rtoqlar. Shunaqa ekan, xullas Cobalt chiqarganman, Nexia 3 chiqarganman, Nexia 2 chiqarganman, Nexia 1 degan ko'rsatganman. E'tiborlarga konkret naddushi savdosini qilib. O'zlariga to'tqilar, xudo xolos mana urushlar ham yakunlanib, dollar kursi ham tushyapti. Sog' bo'linglar, yaxshi kunda xizmatingizda bo'lay. Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Addush aka, Damas, Nexia, Spark hammasini chiqaraman. Bu videoda hammasi bo'ladi. Ya'ni o'rtoqlar kanalda hammasidan chiqaraman. O'zlariga to'tqilar, har doimdek birinchi o'rinda jon o'rtoqlar. Xudo xolosa hammasi yaxshi bo'lib, oldingidek pullarni shaqratib topasizlar. Addush bir. Hurmatli vatandoshlar, Telegram kanalimizda mashinangizni sotmoqchimisiz yoki mashina olmoqchimisiz? Uyingizni sotmoqchimisiz yoki da uyingizni olmoqchimisiz? Bepulga reklama qilib beramiz do'stlar. Telegramdan kirib Poyston Obod bozor desalar chiqadi, hamda mana ekranda ham ko'rinib turibdi va opisaniya va Telegramda ham qoldiraman. Albatta o'tib Telegram kanalimizga obuna bo'linglar. Eng qizig'i e'lon berish bepul, 100% tekin. Bu bo'lyapti, maga barak. Yo'nacha 2004 mi 1 mi? Bu antikvar mashina bo'ladi. 880 ming bunaqa qotardi. Bundaki hozir o'taman. Bu barakani o'ling. Benzinda. Aka, mashina baraka bo'lyaptiki, 2007 ekan. Akalar turibdi hali ham, odam to'plangan etta mandan. Do'stlar, Andijon mashina bozoriga kelganmiz. Xudo xolasa sizlar so'ragan barchasini terib-terib, hali egalari ruxsat berganlardan ko'rishga harakat qilamiz. Yili nechi ekan buni? 2010. Bismillohir rahmonir rahim akalar. 2010-yil ishlab chiqargan avtomashina, oppoqdan legendarni Lacetti ko'rilarchi. Kaltagini ayting. Eshigining taglarida Krylosda. Eshik tagida Krylosda bor. Yurgani qancha aka? 298 ming yurgan, hurmatli do'stlar. Va avtomashina mana sizlarga motorlari. 1.8 motor, gidravlika, akkumulyator, antifriz, podramniklari hamda do'stlar gazlar o'rnatilgan. Ko'rishlar mumkin, bu tomonda konditsioner. Hop, aka motor rasxod. Motor puladi. Qadavoy korobkachi. Umuman rasxod yo'q. Qayerki mashina? Andijon shahar. Dokumentlar bitib turadi. 15 yumshoq razmerdagi balon Andijon shahrining mashinasi. Dokumentlar bitib turadi. Linonim qilingan akalar, chexol. Mana sizlarga bar, ichki salon, patolog holatlari va eshiklarini ko'ryapsizlar. Afshibka bu tomon ko'tarib tushirishlar, hammasi xudo xolos ukam behijolat demoqda. Ko'rilar, plekslar tortilgan, pardalar tutilgan. Nima kamchilik bor aka o'z mashinada? Mashinani shu minish qoldi xolos. Mana pastki qismlarini ham ko'rib qo'ylar aka. Bitta yaxshi shoper topsak bo'ldi ukam demoqda. Ko'rilar holatini, choq qismidan ko'rinishi, temir metan gaz balon, pollari. Mana o'rtoqlar. Bollar zapas balon o'rni hamda o'ng tomondan ko'rinish qavatlar. Va chap tomonni ham ko'raverasizlar. Narxi qancha? Narxini 6.5 kamida barter yo'liga kelishamiz. 6500 kamini qilib beramiz va devoga o'rtoqlar barterni ham gaplashamiz. Naqdga oltini pastda bitsa kerak.
Nari veride. Nari veride. Masavat kılamız mı? Mülü ödendi. Devi maşanın lübüye geberdi. Lübüye geberdi. Her halatı yakara pilifsin insanı kaplaşalımız akar. Numeri zayıf koyun. 99-313-10-70. 99 kodu bilen 313-10-70. Akeder 6500 kan var. Pilus barderiyen var. Demokta. Sağ olun hakem. Akeder 2009 yılı işler çıkarılırken kraskası bitti kriloda. Kaysa bana kriloda hakem. Nargi kriloda. Balonlar kep koptu ya bu şey. Balon kolatlarını koruyapsılar. Hop yürgeni kanca. Linonum kılıngan, polik taşlangan, sidinekler, barlar, rullu körü yapsalar bana. BMW koyup stajistçe. Dostlar, yürgenin korsa tükendi genler ki. 253.000 yürgen. Ne buladı? Ha bu oldu, endir oldu, siz kodat komadı, bakar op gitti. Afşip ki kotarıp çürgüşler, bakko upravlenye, terpedanuski o kısımlar orta olar. Anda magnetofonu korup durup sizler, GVC ve hürmetli dostlar. Barlarımızın korunuşu, sidinye, patologlarının halatları. Bol uğradı. Pulun ya mükemm kelişilgen halatı gəbləşəmiz deyim oxta. Haka nəmə kəntili bar maşınada? Motor, xadavoy, karobki. Şöpür kəm, siz dəmə öz maşını? Qayırdı ki bu? Neftprom maşınası orta olar. Anasılar gə motorlarımız halatları. Gazlar urnatılgən, padranlıklarını konuşu. Halatlar. Öz min yürgən maşına ki bu? Usitir, küslitir. O'zini kech xudolos ekan behijolat o'zini egalaridan. Xo'p, mashkriloda deyapti kraskasini. Mashkriloda o'ng tomon ekan deganlarga mana holatlar. Neft promdan ham juda ko'p bratlarimiz. Neft bilan divizioniya qiladigan bratlar bor. Mana holatlarning ko'rinishi, patologlar. Do'stlar, orqa tomonda yo'q narsaning o'zi yo'q. To'tta kalpay, bu tomonda temir metan gaz balonlarimiz, temir metan va pollar ekan deganlarga mana holatlarning ko'rinishi. Hamma do'stlar, chap tomon ko'rinishi va o'ng tomondan holatlari. Narxi qancha aka buni? Narxi qancha? Siz klientlaringizga 100 dollar arzon. Nech pul endi 100 dollar arzon? 100 dollar arzon. Nech pul endi 100 dollar arzon? 5000 kami bor. 5000 kamini qilib beramiz. Variantga beramiz biz klientlarga. Qo'ying endi odamlarda pul qolmay qoldi. Tikyapti, suv bunga ham tikyoring. Tikyapti, eshityapti, oldi qo'yib. Hali hech kim pul tikkani yo'q. 5000 kam bor akalar, 41-42 ga bo'lib ketadimi aka? Dicha bo'lsa beramiz. Qo'ysa beramiz. Barter nima deb qo'y, devoga. Barter bo'laveradi. Bo'laveradi. Ajdani yo'llari bo'laveradi. Molim bor, qo'yim bor deganlar. Ha, molini ham olaveramiz, qo'yini ham olaveramiz. Tuyasi bo'lsa, tuyasini ham olaveramiz. Yashayin, brat. Iti bo'lsa-chi? Ha? Iti. Itga ham, yo'q, endi uni itni olashtirmaymiz. Zotdor itlar bor-da aka? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. Xo'p, 99. Aha. 374. Aha. 1054. 1054. Akalar, bemalol telefon qilaverasizlar, barter yo'llari bor. Arzaniyasini qilib beraman deyapti va naqdga ham kelishilgan holatda. Ha, Nexia 2 oppoqdan. 10-yil ishlab chiqarilgan. Akalar, 2010 yil ishlab chiqarilgan Sons Trambler motor kraskasi qanaqa aka buni? Diskansiyali kraskasi bitta qanot qo'yanchalik kraskasi yo'q. Bitta qanotda, mana qanotda, nari qanotda. Usitirga o'tganmi? Yo, usitir degan narsa gapirdik, qanotdan. Mana o'rtoqlar, usitirlari xudo xolasa o'ziniki deyapti. Padranniklarning ko'rinish qavatlari, mana bu tomondan ko'rinishi gazlar o'rnatilgan, mana trambler motorni ko'ryapsizlar. Aka, motor, xadavoy, korobka. Yaxshi. Kamchiligidan gapiring mashinani. Kamchiliklari yo'q, xudo xolasa minish kerak bo'lyapti. Dokumentchi? Dokument atay hujjati bo'ladi. Xohlang generalni, xohlang o'tkazib olish o'rtoqlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Farqi yo'q akalarimizga. Mana balonlarimiz HP RX3 va salon qismlari nukan deganlarga linonim, chim tashlangan o'rtoqlar, chexollar, barlar, magnitofon, torpeda, orqa tomondan ko'rinishi, patologlarning holati hamda avtomashina mana sizlarga stoykalarning ko'rinishlari. Bo'laveradi. Oshinch akam va hurmatli akalar mana sizlarga eshiklarimiz. Afshiku ko'tarib chirguch upravleniya, bakovoydagi hamda chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari. Va hurmatli vatandoshlar, sizlarga kirlarning holatlari, patologlari. Xo'p, akalar. Xo'p, ol tomon ko'rinish, orqa tomondan ko'rinish choklari. 100 talik temir metan. 100 talik temir metan, zapas balon, damkrat. Mana sizlarga pol qismlarining holatlari, o'ng tomondan ko'rinishlar. Hamma yo'q shunga bo'lgan. Narxi qancha aka buni? 5000 deyapti. 4800 kam beramiz. 4800 kamini qilib beramiz. Variantga beramiz. Bank qilib beramiz. Mashinaga barter qilaman desa-chi? Kelishaveramiz. Yurgani qanchadir siz buni? 480 ming yurgan. 480 ming yurgan o'rtoqlar.
Bir 2000 pulu borga 2-3 oyga variantga bermaysizmi? Kelishaveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik 991 2083. Sog' bo'ling boy aka. Mazoringiz bersin. Bemalol aloqaga chiqarasizlar jigarlar. Mana sizlarga xohlagan stalnoydan ko'rsatdim. Xohlagan mana oqdan ko'rsatdim, olib ketaverasiz. Arzonlarda. Bank xizmatlari bor-a? Bor, bor. Nomeringizni qaytarib qo'ying. 99374 1054. Ushbu nomerlarga murojaat qilsanglar o'rtoqlar, bank xizmatini o'zlari yugur-yugurini qilib beradi. Sizlardan shunday aloqaga chiqish qolgan hammasiga o'z yugurib o'rtoqlar, ishingizni bitkizib berib, oxirgacha boradigan bo'ladilar. Aloqaga chiqib bemalol olib ketaverasizlar. O'zlarining mashinasi bo'lsa ham qilib beramiz. Ha, o'zlarining mashinasi bo'lsa ham qilib beraverasiz. Qilib beramiz. Pulni ko'proq beramiz. Bo'laveradi aka. Hisob bo'ling. Do'stlar, keyingisi ham Nexi 2 oppoqdan 2010-yil ishlab chiqarilgan kraskasichi. Tot teshi moldingni pastda bor. Aka ichiga o'tgan o'tmaganmi? Bank ko'targani sepilgan. Yurgani qancha? Yurgani 310 ming. Yurgani 310 ming, hurmatli vatandoshlar. Mana sizlarga balonlarimizning ko'rinishi, Eka Green 66. Kalpaylar, Devo akalar. Xo'p, qayerdagi mashina? Sharxon, dokumentlar bitaveradi. Shahrixonning mashinasi Sons gibrid motor, Atlant akkumulyator, gidravlik antipress, padranik holatlari. Gazlarimiz o'rtoqlar o'rnatilgan va bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Va hurmatli do'stlar, mana qanotlarining ko'rinishlari behijolat o'g'andiyapti. Ko'raverasizlar. Mana. Aka, motor, xadavoy, kapchi. Nima kamchilik bor mashinada? Minib ko'rib pulni beraverasiz. Minib ko'rib yoqqan joyiga notariusga pulni sanaverasizlar. Salonlarga keladigan bo'lsak, luks o'rtoqlar, polni mana elektronik, ko'tarib chiqaruvchi upravleniyalar polni, hamda avtomashina sidinchi xol, barlar kojinni. Magnetofon, torpeda, orqa tomon, pataloglar va akar pardalar tutilgan. Olaveradi. Pulini ham chiroyli qilib ekan beraman demoqda. Va mana ko'ryapsizlar, u choq qismlarini va stoykalarining ko'rinishi. Mashina polni shumka. 100% shumkami? 100%. 100% shumka. O'rtoqlar, mana temir metan gaz balon 100 talik pol qismlarining ko'rinish holatlari yaxshi va do'stlar chap tomondan choq holatlari. Narx qancha ekan buni? 5000 ozgina o't beramiz. Variant qachi? Balonlar yaxshi ekan o'rtoqlar. Necha pul? 1.5 ming puli borga chiqqan? 2000 puli borga chiqqan. 2000 puli borga o'rtoqlar, shu bilan bugun ikkinchi mashinani ko'rsatyapman. Variantga mana sizlarga olib ketaverasizlar. Devoga barter bor-a? Devoga barter bor. Bankdan pul bersa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. I ajdaniyollari ham bor bir oyga. O'rtoqlar, ajdaniya, bank, barter, naqd, liboyga kelishaveramiz, telefon qo'yinglar. Naqdga ham kelishilgan holatda. Nomerni ayting aka. 94-lik. 388. 8008. Telefon qilinglar akalar, behijolat. Sog' bo'ling aka. Akalar, keyingisi 2009-yil ishlab chiqarilgan Saka diskalari bilan mana ko'ringlarchi, stalnoy svetdagi Nexia 2. Kaltagi? Kaltagi yo'q. Kraskasichi? Polni. Polni. Asl yutqilingan. O'zini rangi mashina qaytdi, to'g'rimi radmi? Sariqdan qaytganmi? Do'stlar, ko'ringlarchi, balonlarni, sakadiskalarini yumshoq balon, razmerlarimiz 15 razmerdan nama, asvijit qilingan mashina ko'rishlar mumkin, hamda avtomashinaning salonlari prostoy salon, linonim qilingan polov tashlangan, chexol, bar, magnitofon, torpeda, orqa tomon, patolog. Xo'p, yurgani qancha dedingiz akam? 536 ming yurgan va tom qismlarini ham ko'rinish holatlari. Yaxshi. Qayerdiki? Asakaniki. Dokumentlar bitaveradi. Asakani mashinasi, dokumentlarimiz bitaveradi o'rtoqlar. Ko'ringlar. Ye. Portinch okan. Motorlarini so'raganlarga gibrid motor. Akalar, Sons gibrid motor, 5 kondisioner, 5 gidravlika, akkumulyator, ana padranik. Aha, gazlar va bu tomondan ham ko'rasizlar holatini. O'rtoqlar, ko'ringlar mana sizlarga usitirlar. Bu tomondan ko'rinish holatlari. Motor, xadavoy, korobka. Motor, xadavoy, korobka. Javob. Xadavoy, korobkachi. Xadavoy o'rta. Xadavoy o'rta, korobkachi. Xo'p, o'rtoqlar, eshitdinglar. Ko'rinishlarini avtomashinaning orqa tomon, ichki salon, patolog ko'rinish holatlari. Aha. Orqalarga plexlar tutilgan. Hamda avtomashina mana sizlarga holatlari, o'ng tomondan ko'rinish choklari va chap tomondan ko'rinish holatlari. Xo'p, uka jonim deganlarga ko'ringlar mana. Pollari, zapas balon ko'rinish holatlari.
Narxidan gapiring akam. 13 million krediti bor. Qaysi bank? Fortunami? Tamroq. Tamroq kredit bank o'rtoqlar 13 million necha joyga aka? Grafik bormi? Grafik bor. Hop, ko'ringchi, bitta ko'raylik-chi. O'rtoqlar, tayyor krediti bordan. Aka boshqa viloyat murojaat qilib olib kelsa bo'laveradi kredit krediti bilan. Bo'laveradi. Qani? Hurmatli do'stlar, 24 oy muddatga olingan va mana ko'ryapsizlar, hozir 1 2 3 4 5 6 ta bo'lsa, 24 bo'lsa, aka 6 oy to'langan, 18 oy bor ekanda. 18 oyga. 24 oy bo'lsa. O'sha bo'ladi. 18 oyga xullas, hurmatli vatandoshlar, 12 million 750 ming so'm bankda puli bor. Va sizlar mana to'lab ketasizlar uje 1 million 349 ming, 1 million 379 ming, 21 ming 130 dollardan o'rtoqlar. Krupniy qilib gapirganda 130 dollardan pastga qarab turib, oxirida akalar 6-oktyabr 2023 yili 740 ming 936 so'm 70 dollar bilan oxirida yopasizlar ekan. Hamroq kredit bank. Aka, buni oylik nimasi necha qancha? Foizi. 30%? Yiliga 30%. Yiliga 30%. Значит, bu 2 yilga olingan. 2 yilga. Fortuna bilan bir xil ekanda. Fortuna bilan bir xil o'rtoqlari. Faqat bu boshqa viloyatga ham ketaveradi. Fortuna bo'lsa vodiycha amal qiladi. Shuni necha pul deyapsiz? 3000 dan tushiraman. 3000 kami bor. 18 oyga 12 million 270 ming so'm bankda puli bor akalar. O'zbekiston Luboy nuqtasidan to'lab ketaverasizlar. Akalarimizga telefon qilsanglar, nomlaringizga o'tkazasizlarmi, boshqa qilasizlarmi yoki bank tuzguncha qanaqadagi men berasiz? Oddiy davlatdan. Oddiy davlatdan. Ay, nomiga o'tkazib olsa bo'lmaydimi? Bank manki bilan. Yo'q, bank manki bilan o'tmaydi-da. O'tmaydi. Bo'laveradi. Bank ham qilib beraveramiz. Bank ham qilib beraveramiz. O'rtoqlar, xullas bitmagan ish to'g'ri yo'q. Bemalol telefon qilsanglar, Luboy yo'liga kelishaveramiz. Aka, bir 22 larga berib olsangiz, kelib bankni o'zimiz o'raman desa. Yo'q. Bo'lmaydimi? Nomerni aytib qo'ying. 93-li. 781 781 9158. 9158. Sog' bo'ling, boy aka. Telefon qilaverasizlar aka, mana. Tayyor bankga bor mashina. Bugun xudo xolasi yaxshi ketyapti o'rtoqlar. Variantlar, banklar ko'p chiqyapti. Yo'q, olaveraman. Farqi yo'q. Biz mashina tanlamaymiz. Bu ham mashinadan yuradi. Yili necha? Yurganda qo'shqalarda ko'ra yaxshi bo'ladi bu. Gap yo'q. 97. 97. Kraskasichi. Kraska sariq? Sariq. Yo'q, kaltay, paltay bo'lib ustalar to'g'rilab sochmaganmi? Yo'q, yo'q. Shpaklov kasi yo'qmi? 500 so'm bo'laveradi. Sariq o'chadiganmi, o'chmaydiganmi? O'chmaydi shekilli. O'chmaydiganman aka. Boyga qayerdagi mashina o'zi? Shahar. Shaharda mashinasi. Dokumentlar bitaveradi. Ha, dokument nima desa? Akalar stalnoyga sariq sepilgan ekan, ko'ryapsizlar. Sons tramblyor motor. Citroen'niki. Umuman yechilmagan. Motor hadovoylari yaxshi. Motorda rasxod yo'q, hadovoylar joy-joyida. Gidravlika bor o'rtoqlar, gazlar o'rnatilgan. Benzin yuramiz bu? Injektor tozalasa benzin yuradi. Xo'p, eshitdinglar hurmatli do'stlar. Salonlarimiz Linonim, Polik, Sidenya, Chihol. Aha, ichki salon, patolog, mutamo holatlari ko'rinishlari, chexollar, eshiklarimiz mana bunaqangi o'rtoqlar afshipga ko'tarib chirguch upravleniya va stoykalarni ham ko'ryapsizlar holatlarini. Ya bu stalnoymi dekin yo GCV svetmi dekin? Stalnoy. Stalnoy. Xo'p do'stlar, orqa tomondan ko'rinish holatlari mana. Voy aka, mashina hozir shu turishda nima kamchilik bor? Kamchilik yo'q desa bo'lar edi. Motor hadovoyi yaxshi, karobkalari yaxshi. Motor hadovoylari yaxshi, karobkalari yaxshi. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Qani bir ochinchi, necha pullar aytyapsiz o'zi buni? Pulini buni 3000 kam bor deyapti. Ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan ko'rinishi. Qollarni ko'rganlarga mana. Zapasli bor, qoni ham. Mana sizlarga ko'rinishlar. Normal mashina. Necha pul dedingiz? Buni 3000 kam bor. Variantga berasiz. Yo'q, variant emas. Aha. Ajdan ham. Naqdi ham faqat. 5-10 kundan so'ng bo'lar. Nomeringizni aytib qo'ying. Barter qilaman desa, Devo mashinadagi barter ham bo'lar, 99 lik. Aha. 639-65 10 99 kodi bilan o'rtoqlar 97-yil ishlab chiqarilgan. Telefon qilaverasizlar. Holati bemaloqaga chiqib bilaverasizlar. 2013-yil ishlab chiqarilgan 50% kraskasi bor. 242 ming dedingizmi yurgan? 247 ming yurgan Stanlo Svetdagi Nexia 2. Akalar,
Aka qayer qayerda bor endi kraska? Oldi, orqa, yon bosh. Oldi pechatmi? Usitirlarchi. Orqalarda bor o'rtoqlar, usitirlar vapshi pechat, yon boshlari ham pechata. Va avtomashina mana sizlarga holatlari, balonlarning ko'rinish 15 razmer, kalpaklarning ko'rinish holatlari, avtomashinaning mana sizlarga salonlari. Salonlar do'stlar, простой салон, linonun polik va mana holati. Va ichki salon bu tomon, sidenya chexollar, barlar ko'rinishli. Qayerda ko'z mashina? Bulovashi. Mana aka, ko'rasizlar holat. O'z nomingizdami? O'zlarining nomida panoramiklarning ko'rinishlari akalar. Motorlarimiz Sons gibrid motor. Usitirlar ukam o'ziniki deyapti, yechilmagan. Nima dedi? Mana ulari ham yap-yangi. Akkumulyator bu tomon bezgidral ekan. Antipress radiator o'rtalar mana. Gazlar o'rnatilgan. Benzin yuradimi? Gaz benzin yuraveradi. Bo'laveradi. Do'stlar mana balonlarimizni ko'ryapsizlar holatlarini. 15 razmerdagi balon kalpaklari. Va ichki salonlarini ham orqa tomonini ham deganlarga holat mana. Chiqib tushish joylari, sidenya chexollari, pataloglarning ko'rinishlari bo'laveradi. Qani akam orqa tomonni bitta bosib qo'ying, iltimos. Va kalitni ochilam. Mana do'stlar, salon svetda. Shpakulovka bordira baribir. Temir metal 100 talik zapas balon. Pollar ukam deganlarga mana pol qismlarining holatlari, o'ng tomondan ko'rinish choklari va chap tomonidan ham ko'rinish holatlari. Aka, narxidan gapiring buni. Nech pul? 4600 kam bor. Variantga beramiz. Bermaymizmi? Barterchi. Barter ko'raramiz. Barterga gaplashaveramiz o'rtoqlar. Variantga beramiz 4600, 2013 50% kraskasi bor, 247 ming yurgan. Dokumentlar Liboga bitiradi aka. 4000 naqd pulim bor desa-chi? Nomeringizni aytib qo'ying. 99049 96 99 049 96 97. Aka, sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Aka, 2020-yil ishlab chiqarilgan kraskasi ukam top toza deyapti. Saka diskalar bilan Nexia 3 Aveo Ravon deb qo'ysa, mana sizlarga holati. Ko'rilarchi. Petnorixtovka ham yo'qmi aka? 15 razmer balon o'rtoqlar Yamato degan yaponskiy saka diski ekan, ko'ryapsizlar holatini. Chiroyli ekan lekin. Mana sizlarga Nexia 3 qayerdagi mashina? Marhamatniki, nikel oblisovkalar. Ko'ringlar, yurgani qancha? 32 000 yurgan. Mana holati. Gidravlika, butamon ko'rinishi. Akalar holatda gazlar o'rnatilgan. Ko'ringlar. Endi motorlarini o'rtoqlar so'ramay qo'ray, sababi 32 000 yurgan, yili ham yangi. Mashina ideal holatda, kamchiligi yo'q umumini. Kamchiligi yo'q. Kamchiligi bitta yuvib turib olib chiqmayapsiz bozorga buni. Linonim qilamiz, chim tashlangan, sidenya chexol, barlar akar. Mana bunaqangi mers rullar, magnetofon radnoy, torpeda. Video registratorlar qoladimi? Qoladi. Video registratorlar qoladi, orqa tomon va bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Yaxshi, orqaga dokument bormi? Flexga dokument bormi? Bor, bor. Bora? Do'stlar, bemalol yuraverasizlar. Kim to'sishidan qat'iy nazar, Fortunada bankda puli bormi? Tayyor bankda puli bor ekan. Mana sizlarga temir metan gaz balonlari. Bu tomon holatlari. Xo'p, akalar, bolalarining ko'rinishlari. O'zi aslida yangi mashinalarda oldi orqasini ko'rsatib o'tirish foydasi yo'q, shart emas o'rtoqlar, chunki yangi 2020-21 biroz g'ali negativchi ich qoralar uchun ko'rsatib qo'yibman, hamma narsadan ayib qidiradiganlar uchun. Aka, bankini ko'rsataveraymi? Xo'p, Kamolov Asadbek Abduqohhor o'g'li, Fortuna akalar, o'zlar bilasizlar, o'zi bu Qo'qonniki, yangi bozorga yaqinda filiali ochilgan, o'zimiz Andijonga. Ko'p bo'lmadi. Mana akalarimiz uje bu tomonda holati. Xullas 40 million pul olishgan 12 oyga. Buyilobsara va 2 martda, 1 fevralda deganim. Do'stlar, 1 fevralda olingan, 1 oyni to'lagansizlar. To'langan. 1 oy to'langan 5 million 239 ming so'm. Xullas agar hozir bankda 36 million qolyaptimi shunda? 36 million o'rtoqlar 11 oyga. 1 fevral 2023-yilgacha to'laysizlar. Ketdi mana. 4 apreldan boshlanyapti. 5 million 322 ming, keyin 2 maydan 4 million 867 ming tushib turib, oxirida 1 fevral 2023 yil 3 million 490 ming so'm bilan yopib borasizlar. Nech pullar qaytyapti shunda?
9.5 kam bo'ladi. Bankini o'zingiz bo'lsa-chi? Bankini o'zingiz bo'lsa 6000 bersa bo'ladi. 6000 bersa bo'ladi. Kamaytirib berasizmi? Kami yo'qmi? Yo'q. Birinchi marta chiqdingizmi bozorga? Yo'q, ikkinchi marta chiqdim. Ikkinchi o'tgan bozor necha pul berishdi? 89. 89 berishdi. Bank bilan gaplashdingmi hech? Bank bilan. Bankini o'zib olaman desa-chi? Ashnaqalar chiqdimi demoqchiman-da o'tgan bozor. Faqat naqdga chiqdi-da. Do'stlar, xullas faqat naqdga gaplashdi, hali bankini gaplashganlar bo'lmabdi. Telefon qilinglar, maslahat qilamiz. O'zingizga aka bu? Mening yurgan mashinangiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 95. Aha. 085 0414 kodi bilan o'rtoqlar. Bemalol telefon qilaverasizlar. 2020 tanirovkalarga ruxsat bor. Flexlarga aloqaga chiqinglar. Tayyor bankda pul bor. Xohlang bank bilan, xohlang banksiz gaplashamiz ukam deyapti. Sog' bo'ling akam. Yili yangi yana bitta o'rtoqlar. Bunisi faqat Cobalt. 19-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi qanaqa? Qanaqa kirilovda bor ekan. Ikkalasida. Shpakilovka yo'qmi aka? Shpakilovkalar yo'q, orqa kirilovda bor. Qandiroqda aka mana kirilov bo'lsa. Mandiroqdan. Mashindaymi? Bo'ldi. Birodar tekshirtirib olaverasizlar o'rtoqlar. Temir metan gaz balonlarimiz bor akalar. Hamda avtomashinaning orqa tomon flexlar va mana sizlarga holati. Yurgani qancha? 260 ming. Dokumentchi? Behijolat. Behijolat javob. Xohlagan dokument bo'laveradi o'rtoqlar. Balonlarimizni ko'rib turibsizlar. Kalpalari o'zining o'sha zavodskiy kalpalaridan va avtomashinaning ichki salonlari. Radnoy magnitofon, linonim qilamiz, polik bor. Pozitsiya aka? Ikkinchi pays. Mana holatlari, ko'rinishlari, patologlarining holati. Xo'p. Nima kamchilik bor aka mashinada? Bitta polik qilib mini yurish kerak. Xo'p, linonim qilib turib mini yurish kerak xolos. Texnik holati? Zo'r aka. Zo'r. Eshitdinglar akalar, yumshoq va mana sizlarga holati. Mana zapas balon, dam kirat kuluch holatlari hamda avtomashinaning shofir tomonini ham akam ko'rsatdiganlarga mana. Cobalt akalar boshda chiqqanda hech kim yo'qmagan, yana bilasizlar. Keyinchalik avtoriteti ancha el oshib ketdi Cobaltlarda ham. Hozirgi kunda ham talab yuqori Cobaltlarga. Boshqa mashinalarga nisbatan daj Gentra'dan ham o'tib ketdi desek bo'ladi. Temboli vodiyda akalar. Mana holatlari, gazlar o'rnatilgan motorlari ko'rinishi. Benzin gaz yuraveradi, antifriz gidravlika. Narx qancha? 9dan tushgan, arzon emas, bozorgacha eng arzon. 2019 9000 kam bor deyapsiz. Variantga berasizmi? Kredit qilaveradi. Kredit qilaveradi. 3000 pul, 4000 pul bo'lgacha chiqaveradi. 4000 pul bo'lgacha. Barterchi yaxshi deb mashinaga. Qilaveramiz, deb mashinani luboyga beramiz. Luboy deb bo'lgan barteriga gaplashaveramiz aka. 182-83 yoshlarga berib yuborsangiz kerak. Siz tepasida gaplashaveringiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 95-lik. 004-74-74. 92-74. 2019 ikkita kirilovda kraska bor ekan. 9000 kami bor deyapti. Bemalol telefon qilinglar. Mana yangisidan men ham degan birodarlarga. Sog' bo'ling akam. Kraskasi qanaqa? Top toza 2020 dan men ham degan birodarlarimizga paysikka. Yurgani qancha? Qayerki mashina? Qo'rg'ontepa. O'zingiz nomingizda? O'zingiz haydab yurgan mashina. Oshingiz nomidan. Bo'laveradi. Nima kamchilik bor aka mashinada? Hech narsa kamchilik yo'q. Xo'p, akalar, hech narsa kamchilik yo'q, ham yo'q, zo'r. Dokument bitaveradi, generalni o'tkazib olish farqi yo'q. Hurmatli akalar, mana sizlarga 2020 60000 yurgan linonim polik sidenya chexollarimiz, kojinni ichki salon, patologlarning holatlari, magnitofon radnoy ko'rishlar mumkin holatini. Oldi orqani ochmay qo'ray akalar, yili yangi kraskasi toza, zapas balon damkratlargacha bor aka. Zapaska umuman tushmagan, ishlanmagan damkrat kuluchlarigacha bor. Narxini qancha deyapsiz buni? Do'stlar, mana holatlari. Ko'ringlarchi, temir metan gaz balon, zapas balon damkrat kuluchlar, daj ukam ishlanmagan, tushmagan demoqda. Ko'rishlar mumkin hamda avtomashinaning holatlari, choklari. Nerx nech pul ekan narxi? 11000 kamini qilib beramiz. Variantga? Bo'ladi, variant ham bo'ladi. Variant ham bo'ladi. Nech pul borga? 6000 pul bo'ladi. 5000 4000gacha. Yo'q. Aka, bu variant deyapsiz-ku. Namangan, Farg'ona, Andijon ketaveramiz? Ketaveradi. Boshqa viloyatlargacha? Yo'q, boshqa viloyatga ketaveradi. Vodiycha beraveramiz variantga. Bo'laveradi. Naqdga 10 da atrofda bitadi. Ha, bitadi. Nomerni aytib qo'ying. 99 978 82 10 82 10. Sog' bo'ling akam, bozoringiz bersin.